Fotima Zuhra mushuklar bor. Nechi puldan bo'lyapti, aka, bular? Egizaklarmi? Ha, egizaklar. Ikkalasiga 100 dollar bo'lsa berib yuboraman. 50 dollardan. Bular 2 oylikka qarab ketishyapti. Nomeringizni ayting, aka. 94lik 3 2 09 90. Necha yoshi qanaqa buni, aka? 6 oylik. Прививка dokumentlari bormi? Nechi pul deyapsiz? 1,5. Nechi pulga berib yuborasiz? Nechi pul deyapsiz, aka, buni? 1 million 200. Bu tozami yo chatishganmi? Dokument прививка lari bormi? Yo'q, a? Nechi pul deyapsiz? 1 million 200. 33lik 347 80 08. Bular nima порода, aka? Adresi. Necha oylik bular? Yarim oylik. 2,5 oylik. Nechi pul deyapsiz bularni? 500 ming. O'zi narx qilishdimi? Bozor kelib buncha beramiz, buncha beramiz yo bu o'zi standart narxmi? 200-300 deyishdi. 200 300. Xola, nima порода bu? Meykun. Meku. Прививка dokumentlari bormi? Bor. Nechi pul deyapsiz? 500 dollar. Bu erkakmi, ayolmi? Erkak. Erkak. Yonidagilar ham siznikimi? Bular qanaqa? Bular jaydari, ha, mana shu bolalar. Ha, jaydarilar bular. Bular nechi puldan deyapsiz? 100 ming so'mdan, ha? Nomeringizni aytib keting. 90lik 90lik 063 063 18 86. 18 86. Yuzlarni olaylik. Bular nechi puldan deyapsiz? 500 ming so'm. Порода si nima? Германский такса. Германский такса. Bular dokument прививка lari bormi yo'qmi? Hammasi bor, ha? Nechi pul qilib berasiz bo'ladigani? Bularga 500. 500, ha? Nomeringiz, aka? 99lik 99lik 765 765 74 00. 74 00. 350 dollardan померанский мини шпицля. Toza порода, ha, bular? Toza zotda, toza original, meniklar, голубоглазый, bu черноглазый. Ikkalasi o'g'il bola. Necha qanaqa yoshi? Bular bir 2 oylik. 2 oylik, ha? Да, bular minilar. Minilar, ha? Ha. Nomeringizni aytib keta olasizmi? 93lik 93lik 360 360 21 21 28. Kelaverasizlar, красавица. Bular katta bo'lmaydi. Aka, nechi pul deyapsiz bularni? Xo'p, 300 dollar deyapmiz. 300 dollar, ha? Bir oylik kuchuk bola. Bir oylik, ha? Ha. Aka, прививка dokumentlari qilinganmi? Прививка dokumentga hali bir oyligida qilinmaydi. Aha, 3 oylikda qilinadi. Oyligida xudo xohlasa 2,5 oy, 3 oyligida прививка vaksinasi qilinadi. Uyda bormi yana? Nomeringiz, aka? 50 50 50 103 59 67. Kelaverasizlar. Akada bor ekan, serob ekan. Bularni ukam mana bunisi 1 million nomma, qulog'i tikkasini, staraytini 800 000 nomma. Bular toza qon. Ha, toza qon, shinshilladan bolalari. Bo'lishi nechi pul, aka, bularni? Nechi puldan Bo'lishni berasiz? 700 000 qilib beraman. 700 ming? 1 million qilib beraman. 1 million rost. Nomeringiz nechi, aka? 50lik 720 70 60. Bunisichi, bu xonimchi? Bu shatlan, bu toza. Tozasi, ha? Toza, 11 oylik bola, qiz. Ha. Oh, 50 dollar deyapman. 50 dollar, ha? 500 ming. Bu ishlamagan, ha, hali tug'magan. Ha. Tug'magan hali. Bola hali. Bola. Bular nechi pul deyapsiz? Nima порода, aka? Bular Scottish Foldlar, aka. Scottish Fold, ha? Necha oylik bular? 2 oylik bular. 2 oylik, ha? Прививка dokumentlari hali yo'q. Hali qilinmagan. Gijjagan ularga qilinganmi, qilmagan, ha? Hali bular 3 oylik yaqinlarda endi qanaqa narsa aka? 3 oylikda organizm ko'taradi bular. Bular toza qonlar. Toza qon, xudo xohlasa. Nechi pul deyapsiz, akam? Xo'p, aka, mana bularni qarang. 1 million so'mdan parol bo'lyapti. Buni 100 dollar so'rayapmiz. 100 dollar. Nechi pulga berib yuborasiz, aka? So'rashsa. Aka, 50 dollardan qilib beramiz. 50 dollar. Taqalishini, ha? Buni 800 ming qilib beramiz, aka. 800 ming. Scottish Fold. Bo'ldi. Nomeringiz, akam? 88lik 88lik 780 52 51. 780 52 51, ha? Buchi, bu jaydarimi yo bu boshqami? Yo'q, jaydar emas, aka. Scottish Fold. Faqat rangi sal. Ha, bu chatishganroq. Tak qilib shunaqa. Ох, красотка. Это у нас девушка? Девочка. О. Сколько это aka? Nechi pul bo'lyapti bu? 600 ming so'm. 600 ming so'mda. 1,5 ming so'm. Всё, тот же номер. Что? Yo'q, yo'q, yo'q. 99 329 53 53 02. 02. Лохи котята. Ага. Шотландlar. Шотландские лохи, Скоттиш Фолды. Scottish Fold. Scottish Fold. Necha oylik bular? Bu 2 oylik. 2 oylik. Bu 50 kun. 50 kun, а? Ну, полтора, да, плюс-минус. Где-то так, да. Да. Пока А прививки. котята только, нет, котята только, у меня всегда котята в месяц глистуются, всегда глистуются. А, это Для меня хорошо. это закон. Прививается котенок после 3 месяцев. Но в жару я как бы, я не знаю, я в жару не рекомендую делать прививочку, лучше в прохладное время суток. Сколько, скажут, цены какие? 1 миллион. На данный 1 миллион. момент 1 миллион в летний период. За сколько дадите? Если вот вам звонят, скажете, за сколько дадите? Ну, в зависимости от клиента. 800, 600, 500 есть. Ну, в зависимости от клиента. Все, супер. Это тоже Это ваше? Скоттиш Страйды, они по 600 тысяч. По 600 тысяч. А та белая, она это обычная, по-моему? Не, тоже она Скоттиш Страйд. Ну, сейчас все на данный момент говорят, что это серебристая шиншилла биколорная. Как бы все так озвучивают. Мгм. Эти понял, цены. Эти тоже пока не сделали. Нет, то, тоже только проглистованные, витамины получили. Едят у меня любой котенок натуралку и зоомагазин еду. Круто, круто. Чашечки они у меня приучены, но я не скажу, что на 100%. Где-то Да, каждый неделя по разным где-то рынкам. 75, 75, 70% они туалет знают, что это такое. А, да? В таком возрасте? 100% я не могу сказать, что они знают 100%. Ну, хотя это уже круто. Да, во-первых, это квартирное содержание, они у меня в вольерах не сидят, они у меня на свободном выгуле. Все. Номер скажите свой. 93 код, 93 код, 524, 524, 22, 22, 24. 24. Ваше Вера. имя? Вера. Все. Все, спасибо вам большое. Kuzatishda davom etinglar. Biza hozir bitta Toshkent viloyati emasda, boshqa viloyatlarga ham chiqishga harakat qilyapmiz. Shuning uchun подписка ni va layklarni ayamanglar. Yangi-yangi bozorlarga borib, narxlar bilan sizlarni tanishtiramiz. Xullas, ko'rishda davom etinglar. Keyin assalomu alaykum. Necha puldan deyapsiz bularni? Bengallarni 1 milliondan kelishamiz. Nima порода dedingiz bularni? Bengal. Bengal, a? Tozami bular? Top toza. Mana окрас larini qarang. Окрас. Bular necha oylik? 1,5, 2 oyliklarmi? 2 oylik. 2 oylik, a? Anaqa gijjaga anaqasi qildirganmisiz, yo'qmi? Gijjaga dorilarinimi? Ha. Berilgan. Hali lekin dokument, прививка lar Yo'q, qilinmagan. Dokument, прививка lari yo'q. 3,5 oylikda o'zlaring bilasizlar. Necha pul deyapsiz bular? 1 million kelishamiz. Necha pulga beraverasiz mana? Telefon qilishsin, olaman deb chiqishsin. Necha pulga berasiz? 600 mingdan. 600 mingdan, ha? Nomeringizni ayting. 99lik 99lik 788 788 88 62. 88 62. Ha, bor. Chiqinglar, mana toza bengal. Красотка lar mana. Kelaverasizlar. Nima aka? Assalomu alaykum. Necha puldan bo'lyapti bular? Bular 150 deyapmiz, 100 dan beramiz aka. Bular jaydarlarmi? Турецкий ангорка bular. Aha. Bular necha oylik? Bular 1 oylik aka. 1 oylik, ha? Bularchi? Bular вислоухий shotland. Bularni qancha deyapsiz? Bular 400 deyapmiz aka. 400, ha? Pastdagilarichi? Bular har xil, Norvegiya bor, турецкий ангорка bor, мрамор. Ham Norvegiyani necha pul deyapsiz? Ham Norvegiya 150 ga berib yuboraman. Anu мраморный oldida turgan турецкий ангорка ham 150 ga. U kattalarimizchi? Bular 100 dan. O'zimiz jaydari bilan турецкий ангорка Ha, o'zimiz jaydarlar. Bular прививка qilinganmi? Ha, bular qilingan aka. Ha, hojatxonaga chiqishni biladimi? Biladi. Biladi, ha? Ha, yaxshi. Bularchi, bularni biror u bilishadimi примерно yo hali nima emasmi? Uyga borgandan keyin shu ana o'zining tabletkasi bo'ladi, o'shani tashlasangiz o'zi hididan keladi. Ha, yaxshi. Nomeringizni aytaverasiz aka? 95lik 95lik, aha. 40 44. Kelaverasizlar. Bor ha hali? Ko'p ha? Kelaverasizlar. Nechi puldan ekan bu? 50 ming. Oddiy jaydarlar bular? Ovchidami? Почем их продаете? 350 долларов. 350 долларов? Хороший, хорошо. Конечно, конечно. Ох, красота. Завозная здесь мать и отец завозной. Крови хороший. Yo'q, lekin mana xonadonidan bu.